أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah taolaga hamd va sano payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Sizlar bilan bugungi o'tadigan suhbatimiz jannatga kirishligi aniq bo'lgan shaxslar haqida suhbatlashamiz. Jannatga kimlar tushishligi oldindan aniqlangan bu kishilar kimlar? Avvalambor jannatga tushishligi aniq bo'lgan kishilar bular payg'ambarlar, elchilar, rasullar hamda Alloh subhanahu va taoloning solih bandalari, payg'ambarlarning hammasi jannatga tushadi. Hammasi jannatda bo'ladi. Lekin undan boshqa ahli solihlarning ismlari qaysi birlari zikr qilingan? Bu haqida suhbatimiz bo'ladi. Jannatda hali tirik paytda o'zlari tirik bo'lib turib, jannat xushxabarini olib ketgan kishilar bo'lgan. Bular Abu Bakr hamda Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhular. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadiki, Abu Bakr va Umar sayyida kuhul ahli al-jannati min al-awwalin va al-akhirin. Abu Bakr hamda Umar jannat ahllarini, qariyalarini eng sayyidlari, eng afzallari bo'ladi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam boshqa hadislarda Hasan va hamda Husayn jannat ahllarini, yigitlarini eng afzali deb payg'ambar alayhissalom marhamat qilgan edi. Payg'ambar alayhissalom oldiga bir farishta keladi. Farishta Alloh subhanahu va taoladan so'rab oladi payg'ambar alayhissalom oldiga borayki deb. Kelib turib payg'ambar alayhissalomga bashorat beradiki, albatta Hasan va Husayn jannat ahllarini eng afzal kishilari deb aytadi, xushxabar beradi farishta. Savol tug'iladiki, jannatda hamma bir yoshda bo'lmaydimi? Jannatda qariya bormi? Deydigan bo'lsa, jannatda qariya yo'q, hammasi Iso alayhissalomning yoshida bo'ladi. Iso alayhissalom yoshlari 33 yoshda bo'lgan. Jannat ahllarining erkaklarining yoshlari esa 33 yoshda bo'ladi. Mana bu hadisda aytilayotgan jannat ahllarini, qariyalarini eng afzallari Abu Bakr va Umar deb aytilayotgan, qanday tushunamiz? Jannatda ham qariyalar bo'ladimi desak, jannatda qariyalar bo'lmaydi. Jannatga kirgan odam hammasi yasharadi, lekin qariya bo'lib vafot etganlarni ichida, qari vafot etganlarning ichida eng sayyidlari bular Abu Bakr hamda Umar hisoblanishadi. Ammo yigitlarning ichida yigitlik holatda o'lgan Hasan hamda Husayn radhiyallohu anhular bu yigitlik paytda vafot etganlarning ichida eng afzali bo'ladi deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xabar berib aytgan. Hamda jannat ahllari ayollarining ichida payg'ambar alayhissalom to'rttasini sanadi. Afzalun nisa'i ahlil janna Hadija bint Huwayld va Fatima bint Muhammad va Maryam bint Imron va Asiya bint Mazahim imro'ati Fir'aun. Jannat ahllarini, ayollarini eng afzallar Hadija bint Huwayld va Muhammad qizi Fatima, Imron qizi Maryam, Fir'avnning ayoli Mazohimning qizi Osiya deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildi. Bu ayollarning ichida eng yaxshisi Maryam va hamda Hadija. Payg'ambar alayhissalom xayru nisaiha Maryam va xayru nisaiha Hadija. Jannat ahllarini eng yaxshi Maryam, eng yaxshi Hadija dedi. Demak, to'rttasining ichida eng yaxshi Maryam bilan Hadija ekan, bu ikkalasining ichida eng a'losi, eng afzali Maryam binti Imron. Alloh taolo Qur'oni Karimda va iz qolatil malaikatu ya Maryam innalloha astafaki va tahharaki va astafaki ala nisa'il alamin. Farishtalar eslangan Muhammad alayhissalom, farishtalar Maryamga aytdiki, ey Maryam, Alloh taolo sizni tanlab oldi.
sizni pokladi va barcha ayollarni ustidan tanlab oldi sizni dedi. Demak, jannatdagi eng a'lo, eng afzal ayol bu Maryam binti Imron, Iso alayhissalomni onalari bo'ladi. Hamda jannatga tiriklik paytida xabarini olgan 10 sahaba bor. Bu hadisni Abdurrahman ibn Auf radhiyallohu anhu bizlarga rivoyat qilib beryapti. Payg'ambar alayhissalom aytadi: Abu Bakrun fil janna. Abu Bakr jannatda, Umar jannatda, Usmon jannatda, Ali jannatda, Talha jannatda, Zubayr jannatda, Abdurrahman ibn Auf jannatda, Sa'id ibn Abu Waqqas jannatda, Sa'id ibn Zayd jannatda, Abu Ubayda jannatda dedi Payg'ambar alayhissalom. 10 sahobani nom-nom aniq Payg'ambar alayhissalom sanab berdi. Bu kishilar aniq jannatga kiradi. Ularni jannati bo'lishligi aniq. Payg'ambar alayhissalom bularni xabarini berib ketdi. Bir xazinani kaliti bir kishining qo'lida bo'lsa, siz xazina bonga suyanasiz. Kaliti yo'q odamlar orqasida yurmaysiz. Shuning uchun biz sahobalarning yo'llarini ushlashimiz kerak. Sahobalarning qilayotgan ishlari hujjat bo'ladi. Mana bu ayniqsa 10 jannatga xush xabar berilgan tiriklik paytida kirishligi aniq bo'lgan sahobalarni qilgan ishlari, amallari, so'zlari hujjat bo'ladi bizlar uchun. Bular jannatga kirgan ekan, jannatni kaliti bularning qo'lida bor ekan, ulardan so'rashimiz kerak, jannatni kalitini berib turuvchi deb. Ular jannatni kalitini temirga o'xshab bermaydi, balki ularni olib kirgan narsa jannatga amallari edi. Biz ham ular qilgan ishni qilishimiz kerak. Abu Bakrdek siddiq bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Umar ibn al-Xattobga o'xshab adolatli bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Usmon radhiyallohu anhu o'xshab turib hayoli bo'lishimiz kerak. Ali radhiyallohu anhu o'xshab turib botir bo'lishimiz kerak. Va hokazo har bir sahobadan tejirib chiqadigan bo'lsak, hammasining o'ziga yarasha fazilatlari bor. Endi bundan tashqari bo'lgan sahobalar, 10 boshqa bo'lgan sahobalar Ja'far ibn Abi Talib hamda Hamza ibn Abdul Muttaliblarni ham Payg'ambar alayhisalom jannatdaligini xabarini bergan. Ra'aytu Ja'far. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, "Dakhaltu al-jannata al-bariha, fa nazartu fiha fa idha Ja'far yatiru ma'a al-mala'ika wa idha Hamza muttaki'un ala as-sarir." Kecha jannatga kirdim dedi Payg'ambar alayhisalom, jannatga kirgan, ko'rib kelgan Payg'ambar alayhisalom tushlarida ham ko'rgan, o'ng'ularida ham kirgan Payg'ambar alayhissalom jannatga kirdim kecha deydi. Kirib Ja'farni ko'rdim, farishtalar bilan birga uchib yuribdi deydi. Ja'far radhiyallohu anhuni 2 kesilgan edi jangda. Shu 2 evaziga Alloh taolo 2 bergan. Jannatni xohlagan joyida, xohlagan joyiga farishtalar bilan birga uchib yuraveradi. Hamzani ko'rdim, qarasam Hamza so'rig'a suyanib o'tirgan ekan deydi. Demak, bu hadislardan ma'lumki, ikkalasini ham jannatga tushishligini Payg'ambar alayhissalom xabarini aytyapti. Sayyidu shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib Payg'ambar alayhissalom aytdiki, sahih hadisda Hamza shahidlarning eng sayyididir deydi. Jannatga tushishligi aniq bo'lgan sahobalardan bittasi Abdulloh ibn Salom. Bu aslida yahudiy bo'lgan, keyin islomni qabul qilgan, ana shu islomni juda ham katta xizmatlar ko'rsatgan Payg'ambar alayhissalom u kishi haqida Abdulloh ibn Salom ashiru ashratu fil janna, Abdulloh ibn Salom jannatda 10 10-si bo'ladi deb xabar berdi. Navbatdagisi Zayd ibn Haritha radhiyallohu anhu. Payg'ambar alayhissalom aytadiki, "Dakhaltul jannata" jannatga kirdim. Fastaqbalani jariyatun shabba. Menga bir joriya, bir qiz yo'liqdi. Faqultu liman anti? Sen kimniksan deb so'radim. Zayd ibn Haritha. Zayd ibn Harithanikiman deb aytdi. Zayd ibn Haritha kim? Zayd ibn Haritha Payg'ambar alayhisalomni tutingan o'g'illari bo'ladi. Payg'ambar alayhisalomni va birinchi iymon keltirgan kishilarni safida sanaladi. Birinchi Hadicha onamiz, ikkinchi Ali,
3-ci Abu Bakr, 4-ci Zeyd ibn Harisa iman keltirgan. Ba'zilar 1-ciga ham chiqirishganlar bor. Ya'ni 1-ciga qandoq? Ayollarning ichida eng avval Hadisha, qullarning ichida eng avval Zeyd ibn Harisa iymon keltirgan edi. Payg'ambar alayhisalom juda ham katta xizmatlar ko'rsatgan. Bu kishining farzandlari bor, Usoma degan, Usoma ibn Zayd deydi. Payg'ambar alayhisalom bu kishini ham jannatga tushishligini xabarini berdi. Navbatdagi 5-ci shaxs Zayd ibn Amr ibn Nufayl. Zayd ibn Amr payg'ambar alayhisalom ko'rgan, lekin sahoba bo'lgan emas u kishi. Payg'ambar alayhissalom hali payg'ambar bo'lmasin u kishiga yo'liqqan edi. Zayd ibn Amr, Varaqat ibn Nawfal hamda yana 3 kishi Ka'bada o'tirib o'zlari aytdiki, bu arablar o'zlarining dini bilan maqtanib yurishdi. Arablar Ka'basi bilan maqtanyaptiki, Alloh qasamki bular to'g'ri dinda emas edi. Dinlari o'zgarib ketgan buni dedi. Kelinglar dedi, to'g'ri dinni talab qilaylik dedi. Ukkala shaxs 3 tomon qarab turib taralib ketishdi. Varaqat ibn Nawfal bordagi bir nasroniy kishi bilan yo'liqib turib, nasroniy dinini qabul qildi. Yana 2-ci sheriklar boshqa dinni qabul qildi. Ammo Zayd ibn Amr esa izlab Sham tarafga yurib ketdi. Borib bir yahudi shaxs bilan uchrashdi. Yahudi bilan uchrashtirib aytdiki, men bir haq dinni talab qilib kelyapman. Shu diningizlarni menga o'rgatsangizlar, men to'g'ri dinda bo'lsam degan paytda, ma'qul, agar bizni dinimizga keladigan bo'lsang, Allohni g'azabiga duchar bo'lasan dedi. O'zi Allohni g'azabidan qochib kelyapman men dedi. Allohni g'azabidan qochib yurgan bo'lsam degan paytda, unaqa bo'lsa men bilmayman dedi. Faqatgina dedi, bir din bor dedi. Hanif dini dedi. Bu qanaqa din desa, bu İbrahim'in dini deydi. İbrahim Allah'tan başkasına kulçuluk kılmagan ve Yahudiyen bo'lgan emas, Nasraniyen bo'lgan emas deydi. Shun bilan u chiqib ketadigan yana haq dinni izlab yurib bir Nasroniy kishiga yo'l qoldi. Unga aytadiki, menga diningni bayon qilchi, diningga kirsam, to'g'ri dinni qabul qilsam deydi. Mayli, ma'qul deydi. Faqatgina bizni dinga kiradigan bo'lsang, Allohni la'natiga qolib ketasan deydi. O'zi Allohni la'natidan qochib yuribman men. Allohni la'natidan qochayotgan inson bo'lsam desa, undoq bo'lsa bilmadim deydi. Faqatgina bir din bor, Hanif dini. Bu qanaqa din desa, İbrohim dini. İbrohim Allohdan boshqaga qulchilik qilgan emas. İbrohim yahudi ham bo'lgan emas, nasroniy ham bo'lmagan dedi. Bu Hanif dinida bo'lgan dedi. Shun bilan bu kishi xursand bo'ldi. Xursand bo'lib turib u kishilarni bitta xabar berdiki, yaqinda o'zingizlarda bir payg'ambar chiqadi dedi. Sizlar tarafdan chiqadi dedi. Ana shunga ergashdi dedi. U ishorani bildidagin xursand bo'lib turib Makkaga qaytdi. O'zicha xursand bo'lib turib yo'lda ibodat qilardi-yu, lekin ibodat qilish yo'llarini bilmas edi. Osmonga qarardi, yerga bir dumalardi, o'zicha bir sajdalar qilib qo'yardi. Ey Alloh, men seni guvohlik qilib aytamanki, men ana shu ular aytayotgan to'g'ri dinda Hanif diniman deb turib o'zicha qandaydir bir ibodatlarni amalga oshirdi. Makkaga ozgina qolgan paytda u kishi olamdan o'tib ketadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetishlik nasib qilmaydi. Bu paytda payg'ambar alayhissalom payg'ambarligini oshkor tarqatayotgan edi. Odamlarning ichiga yayqan edi. Osmon qarab duo qildiki, "Ey Allohim" dedi. Ana shu haq dinga payg'ambarga men yetmadim, o'g'lim Saidni yetkizchi dedi. O'g'lim Saidni mahrum qilmagin dedi. Alloh subhanahu va taolo bu kishining duosini qabul qildi. O'g'li Said jannatga tushadigan 10 odamni bittasiga aylandi. Said ibn Zayd jannatda dedi payg'ambar alayhisalom. Payg'ambar alayhisalomga avvalda iymon keltirdi kishi. Zayd ibn al-Amr bu Ka'baga suyanib turib, "Voy Quraysh, bu sizlarning qilayotgan ibodatingizlar u Ibrohim millati emas. Ibrohim millati bunaqa bo'lgan emas. Axir bu qo'ylarni Alloh yaratgan bo'lsa, u yomg'irni osmondan tushirib, o't o'ralarni ustidan undirib chiqarayotgan bo'lsa, nega Allohdan boshqasini so'yasizlar endi? Qo'yinglar uni", desa Umar ibn Xattobni adasi haydab yurardi buni. "Sen qanaqasan, sen buzyapsan xalqimizni" deb turib
Men guvohlik qilib aytamanki, sizlarni bittangizlar ham Ibrohimni diningizda emasiz deb turib, pardani devorlarini osilib qichqirib qo'yardi bu kishi. Bu kishi payg'ambar alayhissalomga payg'ambarlik kelgandan keyin yo'lqon matagin Makkaga ozgina qolgan paytda vafot etdi. Farzandlari payg'ambar alayhissalom so'radiki, otamiz uchun istig'for aytsak bo'ladimi degan paytda otangiz jannatda dedi. Otangiz dedi, bitta o'zi qiyomat kuni bir ummat bo'lib tiriladi dedi. Hamma odamlar dindan chiqib ketgan paytda ham dedi, otangiz tavhid ahli edi, yakka Allohga sig'inib o'tib ketgan. Ha deb payg'ambar alayhissalom aytdi. Demak, bu kishi ham Zayd ibn Amr ibn Nufaylan jannatda dedi payg'ambar alayhissalom. Oltinchisi Harisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu. Harisa ibn Nu'man bu ashobi ikromlardan, payg'ambar alayhissalomni mashhur sahobalaridan, ansorlardan hisoblanadi. Harisa ibn Nu'manni payg'ambar alayhissalom aytadiki, jannatga kirdim, u yerda qiroat eshitdim, Qur'on tilovatini ovozini eshitdim. Bu kim desam, Harisa ibn Nu'man dedi. Hadis Oyisha onamizdan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhissalom aytdagin, kazalikal birru, kazalikal birru deb qo'ydi. Mana shu yaxshilikda dedi, mana shu yaxshilikda dedi. Yoki bo'lmasa, yaxshilikning mukofoti mana shuda, yaxshilikning mukofoti mana shuda deb qo'ydi payg'ambar alayhissalom. Payg'ambar alayhissalomning ashablarining ichida Oyisiga eng yaxshilik qilgan kishi deydi Oyisha onamiz. Ikkita kishi bo'lgan, Usmon ibn Affon bo'lgan, hamda ikkinchisi Harisa ibn Nu'man bo'lgan. Ammo Usmon bo'lsa, Oyisiga musulmon bo'lgan kundan boshlab turib betiga qaramagan ekan. Harisa ibn Nu'man esa onasiga o'zini qo'li bilan ovqat berardi. Ashu yaxshiligini mukofoti mana shuda, yaxshilikni mukofoti mana shuda deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xabar berdi. Bu kishi onasiga qilgan yaxshiliklar tufayli jannatda bo'ldi. Shuning uchun onalar jannat onalarning oyog'ini ostida degan hadisni bir ma'nosi mana shunga yotadi. Bu kishi payg'ambar alayhissalomni davrida ikki marta Jabroil alayhissalom ko'rgan. Jabroil alayhissalom bilan salomlashgan. Payg'ambar alayhissalomni bilan birinchisida Dihyatul Kalbi ko'rinishida ko'ringan, yana ikkinchisida bir kishi ko'rinishida ko'rinib, Jabroil alayhissalomga salom berib turib, ikki marta Jabroil alayhissalom bilan uchrashgan kishi bo'ladi bu kishi. Navbatdagisi 7-chi Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhu. Payg'ambar alayhissalom aytadiki, kecha jannatga kirdim. Jannatga kirdim, oldimda oyoq ovozlarini eshitdim. Bu kim desam, Bilal oldingizda yurib ketyapti deyildi dedi. Bilal radhiyallohu anhu so'radiki, Bilal, men shunday holatni eshitdim jannatda, qaysi amalingiz bilan jannatga kirdingiz degan paytda, ya Rasululloh, biron bir amalim yo'q jannatga olib kirishga umid qiladigan. Faqatgina bir amalim borki, qachon tahoratim buzilsa, ikki rakat qachon tahoratim buzilsa tahorat qildim, ana shu tahoratim bilan ikki rakat albatta namoz o'qib oldim degan ekan. Doim tahorat bilan yurdim degan ekan Bilal radhiyallohu anhu. Bu kishilarni sahobalarni ismini o'qib ketishligi mumkin edi. Ammo dalillari bu kitobda keltirgan emas. Lekin bular jannatga kirib, jannatni kalitini qo'lga olgan ekan, shu kalitlarini yasashni o'rganyapti. Kishilari qanaqa bo'lar ekan? Bitta kaliti onasiga yaxshilik qilishlik. Yana bitta kaliti Allohni yakka o'ziga ibodat qilish, boshqa biron bir narsaga ibodat qilmaslik. Yana bitta kaliti jannatni kishilaridan doim tahoratli bo'lib yurishlik. Doim tahoratli bo'lib yurish ana shu tahorati bilan namoz o'qishlikdir. Hamda navbatdagi jannatga kirishligi aniq bo'lgan sahoba 8-chisi Abu Dahdah radhiyallohu anhu. Abu Dahdah bu ansoriylardan Madinada payg'ambar alayhissalom kutib olib, payg'ambar alayhissalom ashablariga yordam bergan sahobalardan hisoblanadi. Bu kishilarning fazilatlari juda ham ko'p. Alloh subhanahu va taolo oyat tushirdi. Man dallazi yuqridulloha qardan hasana. Kim bor?
Allohga chiroyli qarz berib turadigan. Allohni chiroyli qarz qilib qo'yadigan odam bormi? Deb Baqara surasidagi oyat tushdi. Agar kim shunday Allohga chiroyli qarz berib turadigan bo'lsa, fayuzaifahu lahu azafan kathira. Alloh taolo unga ko'p, ko'p, ko'p qaytarib beradi dedi. Fayuzaifahu azafan kathira. Kathira degan o'zi ko'p, azaf degan undan ham ko'p. Kim Allohga chiroyli qarz berib turadigan bo'lsa, Alloh taolo ko'paytirib yuboradi buni dedi. Vallohu yaqbidu va yabsutu. Alloh taolo ushlab qoladigan ham Alloh taolo bir odamga boylikni bermaydigan ham, ishini rivojlantirmaydigan ham, qo'yadigan ham, tamizib beradigan ham Alloh. Va yabsutu, keng qilib beradigan ham, boy qilib yuboradigan ham Alloh. Va ilayhi turja'un va uzoqni oldiga qaytib barablar beradilar. Degan oyat tushirgan paytda odamlar uchga bo'lindi. Yahudiler etki va Muhammadni Rabbisi qarz so'rab o'tiribdi dedi, muhtoj bo'lib qopti dedi. Muhtoj bo'lib turib pul so'rab yuribdi dedi. Mol so'rab yuribdi deb turib Alloh subhanahu va taolo aytdi. Qad sami'a Allohu qawlal ladzi innalloha faqirun va nahnu aghniya. Alloh taolo darhaqiqat eshitdi bunday deb aytganlar. Alloh taolo kambag'al, biz boymiz degan odamlarni eshitdi. Biz boymiz degan odamlarni eshitdi. Bu kimni gapi? Bu yahudiylarning gapi. Ikkinchi toifa odam bu oyatni eshitdagin baxillik qildi, saranglik qildi degan biron bir mol dunyosini Allohning yo'liga, yetimlarga, esimlarga, nocharlarga, muhtojlarga sarf qilmadi. Ammo uchinchi toifa esa oyatni eshitdagin bular harakatga tushib ketdi. Abu Dahdah, Sabit ibn Abu Dahdah payg'ambar alayhissalomning oldiga keldi. Ya Rasululloh dedi, Alloh taolo bizlardan qarz so'rayaptimi, o'zi muhtoj bo'lmasa ham dedi. Payg'ambar alayhissalom, ha, Alloh taolo qarz so'rayapti dedi. Evaziga nima bo'ladi? Deganda evaziga jannat bo'ladi dedi. Shu agar men berib yuboradigan bo'lsam dedi, meni ham ballarim ham jannat. أشهد أن لا